Agar sen nolda bo'lsang so'rashadi o kimsan? Agar qarzda bo'lsang so'rashadi qattasan. Agar begona bo'lsang so'rashadi qatlisan. Agar pul topib qolsang so'rashadi qallisan. Bu zamonda dunyo qarash odamlarda sal xomroq, aldanganini tushuntirishdan aldab ketish osonroq. O'zingdagi ishongan jihating bu sabr bo'ladi. Yilning ilk 12 oyi doimo qiyin bo'ladi. Ishlar yaxshi yurmasa demak ishlar bilan boshqa yurma. Agar sher sukut saqlasa lutchi gapini bo'lma. Maqollar ko'p, qaybirisi to'g'ri tushunmaysan ham. Havo bulg'anmaguncha havoni sezmaysan ham. Chekinishga yo'ling bo'lsa qo'rqmaslik paydo bo'ladi. Insof degan tushuncha ham goh bo'ladi, goh o'ladi. Nima demoqchiman, kimdadir qolib ketmasin dil yara. Buqa qancha katta bo'lmasin, konservaga sig'adi qara. Tashvishni o'ylab siqilma, u seni o'ylamaydi. Bu dunyoni o'yin qilma, dunyo bugun o'ynamaydi. Kim hayotda yiqilmagan demak ko'tarilmagan. Kimki ko'tarilmagan demak u yiqilmagan. Ojizga ko'rsata olmaysan, karaxtga aytib bera olmaysan. Ahmoqqa isbotlay olmaysan, tentakka tushuntira olmaysan. Qayerda kerak emassan, agar xarob kiyinsang, chiroyli kiyimda ham u yerda bir tiyinsan. Kimgadir yoqmasang tashvishlanma, muammo emas. Axir yaxshi did sohibi bo'lish hammaga hammas. Hayot shunaqa ekan, goh qarzi bor, goh qarzi yo'q. Mehnat darsi bor, lekin dam olishni darsi yo'q. Kim hayotda va'da berib va'dasini qilolmas. Bu hayotda asosan soqovlar balo bo'lmas. Baxtliman deganlarda balki aslida baxt yo'q. Bariga vaqt davo bo'lsa nega aptekada vaqt yo'q? Nega aptekada vaqt yo'q? Nega aptekada vaqt yo'q? Har bir avtomashinada ikkitadan dvornik bor. Nega hech bir dvornikda bittadan mashina yo'q? Hayot ancha surbetroq, xohlasang tekshirib ko'r. 1% kefir olib zaryadkaga qo'yib ko'r. Fikr ham bir transport, odam har xil bo'ladi. O'z fikri yo'q bo'lsa birovnikidan foydalanadi. Har eshikni ochadigan faqat ikkita so'z bizdan. Bitta so'zingizga va bitta so'zingizdan. Inson tabiat shu soxtalik ketidan quvar. San qo'lingni yuvmaysan, qo'llaring bir-birini yuvar. Onalar mehr berar, maktabchi ta'lim berar. Qanchalik inkor qilmagan tarbiyani ko'cha berar. Aytishadi hammada baxt bir-birinikidan farqli. Kimda tug'ilgan kuni ko'proq bo'lsa o'sha baxtli. Hayot nadomatli, har bir ish alomatli. Tog'dan baland boylik bo'lsa ham qimmat salomatli. Qizlar oldin shahzodasan kutisharni bilishmaydi. Keyin hayron bo'lib nega shahzodalar ish qilishmaydi. Qancha inson ko'chada, tirikchilik ilinjida, lekin hamma ham aytmaydi yashashim qiyin juda. Kimlardir nola qilsa, kimlardir bardosh qilar. Hayotda inson ikki xil, faqat sen va boshqalar. Hech qachon aql bilan pul ishlatib bo'lmaydi. Goh puling bo'lmaydi, goh aqling bo'lmaydi. Tajribang oshar, yashab o'tganing sari yoshni. Yaxshi qo'shni hech qachon uyda bo'lmaydigan qo'shni. Talpa bilan hatto sherni yiqitsa bo'lar, lekin ma'no boshqa joyda. Talpa faqat shakalda bo'lar. Aqlli bo'lish uchun kitob o'qishdir qoya. Mard bo'lib yashash uchun faqat xohish kifoya. Faqat xohish kifoya. Ikkita so'z bu, ikkita so'z. Toparmiz bahonalar, vaziyat tushuntirish. Yo'l-yo'lakay topilgan bahona faqat kuldirish. Taqdirdan qocholmas oddiy odam yoki zvizda bormi? Taqdirdan qocholmagan hatto o'sha Desdemona. Taqdir bu bo'mbo'sh daftar, unga o'zimiz yozamiz. Faqat qaytar dunyo nomli qalam bilan yozamiz. O'ylagin minimum mel qatori bo'lishing kerak. Hamda kimnidir sevimli yori bo'lishing kerak. Bir o'qituvchi hamma fandan dars bera olmasa-da, bir o'quvchi hamma fanni o'rgana olishi kerak. Bu hayot kimga kerak deb savol bersa yurak. Eslab qoling, bu hayot faqat baxti borga kerak. Qayg'u va alam bormi yuragimga preslar. Radius 21 nigohida bir-bir eslab turamiz, bir-bir eslab. Doim xotiramda deb qaniydi trend qilolsam radius legenda deb. Hayotda bo'l xo'ja Nasriddin yoki Aldar Ko'sa. Nima qilasan qora rangda oq deb yozilgan bo'lsa. Oq deb yozilgan bo'lsa. Oq deb yozilgan bo'lsa, menda Hindiston bayrog'ini tashlamadimi? Shunchaki bu bayroqni tashlaydigan kontent qilma.